Imxo4. Bugungi mavzu kashandalik. Bir, ikki, uch, to'rt, besh, olti, yetti, sakkiz, to'qqiz, o'n. Hozirgina dunyoda bir inson kashandalikdan olamdan o'tdi. Joyi jannatda bo'lsin. Allohu akbar. Chakishi nimasi yomon? Sigaretimga pulni sen berasanmi? Ushbu video ham El Clasico kabi dunyoni ikkiga bo'ladi. Ya'ni chakuvchilar va chakmaydiganlar. Yomonligi shundaki, sigaret tarkibidagi 146 ta zararli modda va ulardan 14 tasi narkotik modda hisoblanadi. Butunjahon sog'liqni saqlash tashkiloti tamakini passiv narkotik deb e'lon qilgan. Yana shunisi yomonki, kashandalarning 90% o'pka saratoniga, 25% esa yurak kasalliklariga yo'liqishi mumkin. Shunday qilib kashandalik bir yilda 6 million insonni bu hayotdan olib ketarkan. Maktab orqasiga o'tib, ikkita do'stim bilan Ken sigaretidan bir kunning o'zida 3tasini chakdim. Keyiniga esa chakishdan hech qanday ma'no topolmadim. Pul ham, sog'liq ham o'zingizniki. Lekin agar bu zararli odat bo'lmaganda, info informatsion xizmati har bir abonentga chekish, infarkt va insult kasalliklari sababchisidir deb SMS yubormagan bo'lardi. Eng ko'p sotiladigan sigaretlar 5,5 ming so'mdan boshlanishini hisobga olganda, uni foydaliroq joyga ham sarflash mumkin. Tasavvur qilamiz, sigaretni tashlaganlar fondi. Ushbu videoni No Smoking hashtagi bilan share qiling va Henning Kellerning Qo'rquvdan qo'rqasizmi yoki Qo'rquv jumbog'i kitobiga ega bo'ling. Odatga ko'ra Bodo Sheferning G'oliblik qonuniyatlari kitobi kimga nasib etganini aniqlaymiz. G'oliblik qonuniyatlari kitobiga Imxo 3 videosini Healthy Food hashtagi orqali share qilib Abbos Fayzullayev ega chiqdi. Tabriklaymiz. Men chekishga qarshiman. Kashandalik haqiqatda zararli odat. Iltimos, chekishni tashlang. Imxo.